Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, qoidabuzarlik holatlariga chek qo'yish borasida hududlarda doimiy ravishda yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan tekshiruvlar olib borilmoqda. Transport vositalari haydovchilarining me'yorlarga, qoidalarga rioya etgan holda harakatlanishi yo'llarda tartib mavjudligining bir belgisidir. Lekin afsuski o'rnatilgan tartibni chetlab o'tadigan haydovchilar ham ba'zida uchrab turadi. Mirzo Ulug'bek tumanidan Shahrisabz ko'chasida to'xtatilgan mana bu Nexia 3 rusumli avtomobil bo'yicha ma'lumotlar planshet yordamida tekshirilganda transport vositasi qidiruvda ekanligi aniqlandi. Holat bo'yicha transport vositasi qidiruvda ekanligi, muddat o'tgan qarzdorlik borligi aniqlandi. O'rnatilgan tartibda haydovchiga tushuntirish berilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Siz tasvirlarda ko'rib turgan ushbu haydovchida esa aynan mazkur transport vositasini boshqarishga ruxsat berilganligini tasdiqlovchi ishonchnomasi yoki yo'l varaqasi yo'qligi ma'lum bo'ldi. Haydovchiga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga olib ketildi. Piyodalar uchun yetarlicha noqulaylik tug'dirayotgan Captiva avtomobiliga e'tibor bering. Ko'rib turganingizdek, mazkur Captiva rusumli transport vositasining haydovchisi to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzgan holda transport vositasini qoldirib ketgan, ya'ni piyodalarning harakatiga xalaq bergan holda. Transport vositasining davlat raqam belgisi orqali avtomobil egasining telefon raqamiga aniqlik kiritildi va bog'lanilib transport vositasini ushbu joydan olish hamda haydovchiga nisbatan o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish choralari ko'rilmoqda. Yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan ushbu avtomobil haydovchisiga nisbatan ham ma'muriy tartibda bayonnoma rasmiylashtirildi. Yunusobod tumani Alisher Navoiy ko'chasida olib borilgan tekshiruvlar davomida esa haydovchilarning aksariyati boshqaruv vaqtida xavfsizlik kamaridan foydalanmasligi, shuningdek, ayrim haydovchilar piyodalarga yo'l bermasdan harakatlanish holatlari kuzatildi. Amalda yo'l harakat qoidasini 9-bandisi, ya'ni avtolovni boshqarganda xavfsizlik kamari taqmasdan avtolov boshqaryapsiz. Shu sababli sizni to'xtatib, ma'muriy bayonnoma tuzib beramiz. Piyodalarga o'ngga qaralayotganda yo'l bermasdan harakatlandi. Shu bo'yicha ma'muriy bayonnoma tuzib, qonuniy rasmiylashtiramiz. Amalda yo'l harakati qoidasi 9-bandimiz bo'lsa, ya'ni avtolov xavfsizlik kamari taqmasdan avtolov boshqarib kelyapsiz. Shu sababli to'xtatildingiz. Yo'l harakati qoidalari insonlar salomatligini asrash, tartib hamda intizomni saqlash yo'lida xizmat qiladi. Qoidalarni chetlab o'tish oqibatida sodir bo'layotgan ko'ngilsiz hodisalar qanday ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkinligini barchamiz juda yaxshi bilamiz. Shunday ekan, harakat qatnashchilaridan doimo yo'llarda qoidalar va tartiblarga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.